Samarqand davlat chet tillar institutida 2026-2027 o'quv yili uchun qabul jarayonlari boshlandi. Shu munosabat bilan o'tkazilgan yig'ilishda institut rektori Bahodir Xoliqov mas'ullarga bir qator vazifalarni belgilab berdi. Rektor o'z faoliyatini boshlayotgan qabul komissiyasi a'zolari zimmasiga yuklatilgan mas'uliyatli vazifalarga to'xtalib o'tarkan, ishni amaldagi qonunlar hamda me'yoriy huquqiy hujjatlar asosida tashkil etish, har bir xodimdan yuksak e'tibor va qat'iy tartib-intizom talab etilishi, asosiy mezon esa adolat va ochiqlik bo'lishi lozimligi haqida alohida ta'kidladi. Shuningdek, abituriyentlar va ularning ota-onalari tomonidan qilinayotgan murojaatlarga aniq, batafsil hamda tezkor javob qaytarish muhim ahamiyat kasb etishi haqida qayd etdi. Shu maqsadda institutda tashkil etilgan ko'l markaz hamda maslahat markazlari faoliyatini zamon talablaridan kelib chiqqan holda yanada takomillashtirish, ko'rsatilayotgan xizmatlar sifati va samaradorligini yuqori bosqichga olib chiqish choralari belgilab olindi.